Sizlar reklamni materiallarga xarajatlar qilasizlar, pechat qilasizlar, lekin tarqatish ham xarajatdi, to'g'rimi? Qizlarga berib tarqatasizlar. Shunda madaniyatliroq bo'lsa, odamlar birinchi duch kelgan urnaga tashlaydi oborib. Madaniyati haligidaqa bo'lsa, ariqlarga, ariq chekalarga otib yuborib ketadi. Qarabsizki, keyin tadbirkorlar hayron qoladi. Voy, men shuncha pulga chiqarganman, ariqda vobshe to'shalib yotibdi-da. Endi shunday aytgan, sizlar hayron qolishlaringda o'zi hayron qolarli. Nimaga? Chunki ular haligi emas, majbur emas sizlarni anaqalarni o'qishga degan. Bizda degan. O'sha nimaga reklama flyer deymiz-ku, o'shanga bitta konfetmi? Qirs etib haligi bilan qistirilib beriladi yoki bitta vlajniy salfetkami одноразовый bir donalik beriladi. Ular olgandan keyin одноразовый salfetkani olib ishlatdimi yoki konfetni olib yedimi? Endi ularda qarzdorlik hissi uyg'onadi. Shunda o'qib chiqadi, shunda ham. Hali sotuvgacha hali gap bor-da. Sotib olishgacha. Shunda qarang, o'sha konfetni yib qo'ydi yoki vlajniy salfetkada qo'lini artib ishlatdi. Ana endi o'qib chiqadi o'shani, orqa oldini o'qib chiqadi, shu bilan ora ochiq. Tushuntirdimmi? Ana shunda aytganlar, shunaqa nimadir qo'shib tarqatinglar, baraka topkinglar. Shunda bular olib ketsin shu narsani, debdi. Qarang, menda shunaqa voqea bo'lgan. Koreyada, Seulda metrodan chiqqanimdan keyin gostinisagacha ozgina yuriladi, bir 5 minutmi yuriladi. O'shanda qarang, ularda bizda anaqa qildi, taqiqladi-da. Metrodan chiqqan joyda yo'q, hali ham narsa tarqatyaptimi? Tarqatmay qo'ydik, bir zamonlar tarqatardi. Shuni olib tashadi. O'tda taqiqlanmagandek shunaqa tarqatadi. Men yomg'ir sezonda borganman. Любой anaqadan chiqing, zontiklar tarqatib o'tirishibdi-da. Haligi o'zlarining brendi tushirilgan shunaqa качественный zontiklar. Bir quchoq zontik bilan kelishingiz mumkin-da. Misol kremlar haligi 50 ml shunday berib yuboraman. Anaqa nima ham emas, nima abrazis ham emas-da. Nimasi yaxshi demoqchiman-da. Yo'q, bera olish qobiliyati yaxshi ularda haligi darit qilishdi. Misol bizda ko'proq yeb qo'ymasin deb turasiz-ku haligi anaqa bo'lsa ham-da. Da, bemalol ularda shunday byudjet ajratiladi, shu narsa tarqab ketadi odamlarga degan ma'noda-da. Xullas, metrodan chiqib kelyapman. Hamma flyerlar, mana shunaqa narsalar beryapti-da. Xuddi xullas bitta flyerga shunaqa bitta konfetik anaqa stipler bilan yopishtirilgan-da. Endi haligi boya aytganimdek 5 minutlik yo'l. Ularni qandolati ham yaxshi, lekin agar kim xabari bo'lsa, koreyskiy qandolat juda yaxshi. O'sha konfetini yeganman endi-da. 5 minutlik yo'lda. Endi qarang, bir quchoq flyer kataloglarda ichida o'shani ajratib o'tiribman bu tomonga. Bu yoqlar bir taraf, ana konfetini yeb qo'ygan flyerim bir taraf. Haligi qarzdorlik hissi uyg'ondi-da. Xonamga kirganman, kompyuterda yoqayapman. Shunga men o'z o'qishga harakat qilyapman. Hamma yoq taxtacha-taxtacha, tayoqcha-tayoqcha harflar-ku. Hech narsa tushunmayapman, faqat pastda sayt angliskida turibdi-da. Shunda kompyuterni yoqib, saytiga kirsam, yana hamma yoq tayoqcha-tayoqcha harflar chiqqan. Lekin men qarzdorlik hissidan qutulganman. Men qarshi harakat qildim-da. Tushuntirdimmi? Mana xullas nima demoqchiman? Shu nimadir qo'shib beringlar shularga. Ularda o'sha o'qib chiqishga mas'uliyat, qarzdorlik hissini kompensatsiya qilish uchun ham o'sha mas'uliyat uyg'onganligi uchun ular o'qib chiqadi shu narsani demoqchiman-da. Ha, shunaqa firma ekan, ha, shunaqa mahsulot ekan degan xulosa bilan yakunlanadi. Xullas, bu dars buni ko'pdan beri aytaman, bitta anaqamiz ishlatganman dedi. Mana shu nimalar qo'shib tarqatdim, vlajniy salfetkalar, konfetlar qo'shib tarqatdim, juda yaxshi effekt bergan debdi. Xullas, ariqda ko'rmaganman deyapti-da xatiyabi. Tushuntirdimmi? Uyigacha ketgan shu narsa-da. To'g'rimi? Mana qarang. Hozir avtozapravkada tarqatyaptimi yo'qmi bilmayman. Bir zamonlar anaqa tarqatdi. Flyer. Semichka qo'shib beryaptimi? Yo'q, yo'q, qarang. Mana flyer bo'lardi, bu yoqda 5 ta firma, hali temir reshotkalar, yana nimalar degan reklama esingizdami? Shundachi mashinaning karmashkasi to'lib ketardi-da. To'g'rimi? Shuni biroq shuni olib shunday tiqib qo'yishardi. To'g'rimi? Juda kamdan kam odam ishlatgan, million tarqatilgan-da o'sha yerda. Tushuntirdimmi? Agar o'sha yerda bitta konfet qo'shib berganda, o'sha yerga tiqib qo'ymasdan men orqada o'tirganlarga berardi. To'g'rimi? Ular konfetni yeyishi bilan o'qib, mashinaning ichida jaranglardi. Bu nima kompaniya, nima firma ekanligi deyman-da. Xullas nima demoqchiman? Mana shunaqa besamar ketishdi oldi. Endi flyer 100 so'm bo'lsa, konfet 10 so'm bo'lsa, 110 so'mga tushdi deb hisoblaysizlar-da. Shunaqa narsadan foydalaninglar demoqchiman. Nimani kuchaytirish maqsadida? Reklamani samaradorligini kuchaytirish maqsadida.